بسم الله الرحمن الرحيم. مؤنث ve müzekker. Bugünkü mevzumuz şundan ibaret. Mؤنث bu jinski rod deyiladi, müzekker bu murskoy rod. Yani mؤنث ayollarga nisbatan ishlatiladigan so'zlar, müzekker esa erkaklarga nisbatan ishlatiladigan so'zlar. Xo'p. Mؤنث ismli qiz, ya'ni mana bu qiz va muzakkar ismli bola, ya'ni mana bunday, mana bu bola arab tilidagi barcha so'zlarni ikkiga bo'lib olishibdi. Xo'p. Mana bu qiz bilan mana bu bola arab so'zlarni ikkiga bo'lib olishibdi. Xo'p, ko'ramiz. Qani, mana bu toy marbuta deyiladi. Bu shaklidagi toy marbuta, ya'ni bog'langan ta bilan tugagan so'zlarning aksariyati muannas deyiladi. Mana nahlatun asalar, jaddatun bu. Tushunali? Xo'p. Mana shunday toy marbuta bilan tugagan so'zlarning ko'p qismi deyaptilar. Muannas deyiladi. Muannas nima edi? Jinski rod. Tushunarli, arab tilida jins ikki qismga bo'linadi. Biri muannas, ya'ni jinski rod, ikkinchisi muzakkar, murskoy rod. Tushunarli? Shuni nazarda tutyaptilar. Xo'p, boshqa tovush harf bilan tugagan so'zlar esa muzakkar deyiladi. Mana kitabun, mana kitabunning oxirida mana bunday toy marbuti yo'q. Demak, buni muzakkar deyaveramiz. Ikkilanmasdan. Tushunali? Agar oxiri kitabatun qilib mana bunday toy marbuta bilan tugaganda esa uni muannas der edik. Bunday tugamadi, shuning uchun biz buni muzakkar dedik. Tushunali? Arab tilida jins ikkita ekan. Birinchisi muannas jinski rod, ikkinchisi muzakkar bu murskoy rod. Oxirida mana bunday toy marbuta bilan tugasa, buni muannas der ekanmiz. Agar tugamasa, uni muzakkar der ekanmiz. Uning ayrim qoidalari bor. Ya'ni toy marbuta bilan tugamasa ham muannas deyiladi. Uni katta kitoblarda inshaalloh o'rganamiz. Hozircha shuni bilsak kifoya qiladi. Ha, vazifa, xo'p, bizga vazifa berdilar. Ya'ni birinchidan qoidani o'tdilar, ana endi bizga vazifa bermasalar qoidani qanday tushunamiz? Vazifa bilan qoida yana ham mustahkam bo'ladi, yana ham pishiq bo'ladi. Xo'p, uychi ichidagi so'zlar aralash holatda berilgan. Xo'p, siz ulardan muzakkarlarini, ya'ni erkaklarga nisbatan ishlatiladiganini, ya'ni murskoy rodlarini mashinaning ichiga, muannaslarni gul ichiga ajrating. Muannas jinski. Tushunali, jinski rod. Xo'p, demak biz bu yerda muzakkarni mana bu mashinaning ichiga solar ekanmiz, ana endi muannasni esa gulning ichiga solar ekanmiz. Biz faqat ko'rsatib ketaveramiz, lekin sololmaymiz bunday holatda. Kitob bo'lganida yozar edik. Xo'p. Mahdun beshik. Demak, oxirida mana bunday yo'q toy marbuta. Buni muzakkar. Buni mashinaga shuni solib qo'yamiz. Yonimizda kitob bo'lsa, qalam bilan yozib qo'ysak, nur ustiga alo nur bo'ladi. Keyingisi jaddatun buvi. Mana oxirida toy marbuta turibdi. Buni gulning ichiga chiroyli qilib yozib qo'yamiz. Najmun yulduz. Mana bu muzakkar. Buni mashinaning ichiga yozib qo'yamiz. Nahlatun asalari. Oxirida toy marbutasi bor, demak bu gulga yozib qo'yamiz. Saljun qor. Buni biz nima qilamiz? Buni biz mashinani ichiga solamiz. Xo'p, saljun qor, buni mashinani ichiga yozib qo'yamiz. Dalun esa chelak. Buni ham mashinani ichiga solib qo'yamiz. Tushunali? Oxirida mana bunday toy marbuta bilan tugagan so'zlarni muannas der ekanmiz. Unday bo'lmasa muzakkar der ekanmiz. Hozircha shuni bilaylik. Shu kifoya qiladi inshaalloh taala. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan.